Agar oymomani ustimga tashlasang, keyin xafa bo'lib yurma. Stark. Biz tanishmizmi? Bo'lmasam-chi. Ko'plab bilimlar bizning umumiy dardimiz. Meni dardim sensan. Kuchini ko'rsat. Bir tomchi qon uchun shuncha harakatmi? Sen munosib raqibday olishding. Yer sayyorasining yarim aholisi tirik qoladi. Ular jasoratingni umrbod xotirlaydilar. Shoshma. Uni o'ldirma. Senga toshni beraman. Hiyla ishlatmaysan. Yo'q. Yana bittasi qoldi. Qani u? Qo'ldan chiqardinglarmi? Hojati yo'q edi. So'ng olishuv boshlanyapti.